Barchaga assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan har doimgidek Lazizbek va Lazizbek.uz kanalida xush kelibsiz. Anchadan beri foydali videoroliklar chiqarmaganmiz. Biz Samarqanddagi Samsung Centerdamiz. Endilikda Huawei Center deb nomlanadi. Endi farqi yo'q, ko'pchilik biladigan joy bu Samsung Center deyiladi. Xo'p, biz Samsung Centerga tashrif buyurishimizdan maqsad ko'pchilik so'raganda, anchadan beri biz foydali videorolik deganim, foydali videorolik chiqarmaganmiz narxlar to'g'risida. Bugun biz qaror qildik, telefon narxlarini 2020-yildagi telefon narxlari harakat qilamiz har birdan so'rashga, lekin endi iloji boricha sizlar uchun foydali bo'lishi uchun arzonroq hamda qimmatroq telefonlarni ko'rsatishga harakat qilamiz. Like bosib qo'llab-quvvatlanglar. Mana shunaqa videoroliklar ko'proq bo'lishini xohlasangiz, albatta kommentariyada fikrlaringizni yozib qoldiring. Biz boshladik. Ketdik. Endi bu yoqda mana Samsung telefonlar hamda Redmi telefonlar qatoriga yetib keldik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Yaxshi. Xo'p, aka, endi bizlarda mana arzon hamyonbob bo'lgan, endi bular to'g'rimi? Arzonroqda telefonlar, chem iPhone'ga qaraganda nisbatan sotlar klienti ko'proq bo'lgan telefonlar sanaladi. To'g'ri, endi biroz iPhone'lar ham oladi. Odamlar ko'pincha Samsung'ga keladi, Redmi'ga keladi. Hozir masalan bizlar bo'yicha xadoy tovarimiz Redmi bo'ladi. Masalan, qanaqa? Note 8 Pro. Eng ko'p so'ralayotgan tovarlardan Note 8 Pro polnisyu vichasi ham chiqdi. Yangi versiyasi. Yangi versiyasi ham. Xohlasangiz ko'raman desangiz mana. Kamerasi 3ta ekan-a buni. Kamerasi 4ta bo'lyapti. Mana bu yerda ham chakasi-chakasi bitta kamera bor. 1-2-3 64 megapiksel kamerachasi bor. 4000 mAh akkumulyatori. 4000 mAh. Bularda masalan Redmi bilan Redmi Note 8 Pro bilan Redmi Note 8 da farqi nimada? Birinchidan kamerada 64 megapiksel, Redmi Note 8 da 48 megapiksel. Bu birinchidan. Note 8 ham bormi sizlarda? Note 8 hozircha paytda tugaganda bizda. Tugagan. Tugagan. Tushunarli. Xo'p. Ulardan keyin farqi prosa bo'ladi, protsessor MediaTek, Xotira MediaTek protsessorda. Bularda Samsung'larga ketganda MediaTek bo'ladi, mana bu Samsung A20s olaman desangiz ham, MediaTek. MediaTek. Bular bir xil masalan, lekin уже Redmi 8 liniya, Note 8, Redmi Note 7, Redmi 7 olaman desangiz, ularda amerikanskiy protsessor Qualcomm Snapdragon degan. Mana agar aytib o'rgan, mana Qualcomm Snapdragon 439 Redmi 8da. 8da. Уже kattaroq olaman desangiz, ularda уже kattaroq qolma bo'ladi. Значит, bu aytganingiz hozir mana bu eng yaxshi protsessorlardan hisoblanadi. Protsessorlardan hisoblanadi. MediaTek yaxshi protsessor. Ishlash bo'yicha ham zo'r. Biz problem qotmasdan, qizimasdan ishlaydi-da. Tushunarli. Xo'p, narxlari borasida keladigan bo'lsak, sıranini qilsak-da, mana masalan Samsung A20 bilan A20 uzi emasmi? S chiqqan. Bular masalan qanday bo'lgan o'zi? Masalan A20 bo'lib chiqqan-ku mana. A20S nima uchun? Masalan, o'zingiz bilsangiz S10 bor, S10 plus bor, to'g'rimi? Bular A liniya bilan S liniyani qo'shib, byudjet variant qilib chiqqan. Chunki o'zingiz bilasiz, S10, S10 Plus ular qimmat 6 million, 5 million. Tushunarli. Endi odamlarga osonroq bo'lishi uchun byudjetni variant chiqargan. A seriya arzonroq. Byudjetni variant bo'ladi. S seriya qimmatroq.
Şunu ortasında yaxşıroq bo'lgan model chiqargan, to'g'rimi? Protsessorni o'zgartirib. Aytmas, endi protsessor bir xil, ichi ham bir xil. Prosta endi byudjetni variant turibdi bu. Byudjetni variant. Xo'p, endi bitta solishtirsak mana hozir solishtirsa bo'ladimi ammo ikkalasini? Narxlar qanday o'zi bo'lyapti? Masalan, narxlar buni 1850 ming so'm bo'lyapti. 20S. Bunisini 1 million bu yo, 1 million bu Note 8 Pro 2 million 250 ming so'm bo'lyapti. Orasida farq katta emas, lekin bular masalan bularga qaraganda Note 8 Pro nima uchun yaxshi kamerasi ko'ryapsiz siz? 64 megapiksel. Ham xotirada farq qiladi. Masalan, burada eng kamida Note 8 Pro da 64 bor. 32 yo'qda ularda. 64 bor, 128 bor. Ularda esa 32 dan boshlanadi. Yana bundan ham masalan byudjetliroq variantlarni ko'rsatsak endi. Mana mana buni ko'rsatsak bo'ladi. A10S. A10S da bu. Masalan, A10 chiqqan edi, u hozir zafa paytimizda kelyapti-da. Hozir yangi seriya kelgan. Buni narxi 1550 ming so'm bo'lyapti. Hozir faqatgina S seriyasi chiqyapti. S seriya, faqat S seriya. A dan boshlab AS lar chiqyapti-da, to'g'rimi? A10S masalan, A20S, A30S. Necha xil A seriyalar bor? A seriyalar 5 ta bor-da. 5 xil. 5 xil. 5 xil variantda bor. Eng arzoni qaysi? A10 mi? Eng arzon A seriya, AS seriyasidan A10 bo'lyapti. AS seriyadan A10, eng arzon mana bu. Narxi necha pul buning? 1550 ming so'm. 1550 ming. Bunda ikkita kamera, 32 GB xotirasi, e'tibor bersangiz, datchik pechatki bor. Bu degan barmoq bilan bemalol qo'yib, Face ID ham bor. Deyarli barcha telefonlarda ishlatyapti buni. Masalan, standart bo'yicha byudjetli variant ko'pincha odam byudjetli variant izlab keladi. Masalan, keladi, A30S olaman deydi, lekin u byudjet 30S masalan qimmatroq turadi, u 2 million ming so'm turadi. Lekin o'zimiz paytimizda UNES bir xilda ichlar uni. Tushunarli. Prosta kamerada farq, xotirada farq i protsessor farq. I bu yangi modellar sanaladi. Bu yangi model sanaladi. Eski modellardan sizlar Note Redmi 7, Redmi 5 pluslar ham bor ekan, to'g'ri. Eskilar ham yangimi, eski modellar? Yo'q, ular uje masalan qanday? Ishlatilgan emas, masalan vitrinada turadi-ku masalan. Masalan biz ochib qo'yamiz, maket qilib qo'yamiz-ku. Pachkada masalan ochib qo'yamiz-ku, ko'rsatishga odamlar keladi, masalan bitta kurray, qanday nima deb, nima bajaradi, to'g'rimi? Bizlar ko'rishga beramiz. Bular masalan vitrinada qolib ketgan, prosta endi ko'rishga-da bular. Atak hozirgi paytda ular chiqmayapti. Masalan Redmi'lardan Redmi 8 kelyapti i dalish tepaga. Bu Redmi 8 eng pastida, bundan yuqorisi kelyapti. Xo'p, yana bu mana bu hozir turgan vitrinada Vivo degan. Bu yangi kompaniya keldi. Xitoydan kelyapti bular. Polmisi Xitoy telefoni, Vivo kompaniyasi maketchasi ham bor. Mana o'zi telefonchasi ham bor. Ha, bu maketami? Bu bilan maketa. Telefon o'zi. Ha, bu telefonni o'zi. Telefon o'zi yangi. Bu ham byudjetli variantdami? Bular byudjetli variant 1380 ming turadi. Lekin bularda masalan operativka 3K 32 ketyapti o'zi. 3K 32. Значит, нормальный деген да бу. То'g'rimi? Internet ishlash uchun. Bu ishlasa 4G internet, LTE ham ishlaydi. Kim bularda masalan, agar odamlar masalan funksiya Androidga o'rgangan bo'lgan-ku, bularda nimasi bor? Plusi masalan yonganda agar Samsungga e'tibor bersangiz, mana bu shtorkachasi bor-ku, tepadan tushadi, to'g'rimi? Bularda esa pastdan. Pastga qanday iPhone'larda qanday bular? Ana shunaqa funksiya ham. Bu degani masalan, odamlar iPhone ishlatib, bironta Android versiyaga o'taman deydi-ku, bemalol Vivo op ishlatsa bo'ladi-da. Bu zot boshqacha Android versiya, buning uchun alohida tayyorlangan. Prosta dizaynchi boshqacha, kim funksiyalari boshqacha. Xo'p, buni qanday modellari bor? Bir xilmi? Vivo 91C bor. Mana bu o'zi necha mana bu? Bu 91C. Necha pul bunda? Bu 380 ming. Eng arzoni bo'lsa. Eng arzoni. 380 ming. 380. Bu aytilayotgan narxlar kelishtiradimi yo'qmi? Endi kelishtiramiz, kelishtiramiz. Kimlar kelsa, shuni ham hisobga olib kelishsin deyapman. Kelishtirib, arzon qilib. Bu garantiyasi? Bularga hozirgi paytda masalan servis sentri bor, o'zimiz O'zbekistonimizda, Samarqandda ham bor. Bularga 1 yil garantiya beryapti. 1 yil. 1 yil garantiya. Vivo'da. Chunki ofitsialni servis. Bu yangi chiqqan ha modelni. Yangi chiqqan. Tushunarli. Endi kelyapti bularda. Xo'p, 3 xil mana, 3 xil model bo'ldi. 3 xil bor, 3 xil modeli. Bularning narxlari? 12. Bu 1 million 780 ming so'm turadi. 5000 mAh. 5000 mAh akkumulyatori. Akkumulyator 64 xotirasi. Buni narxi? Buni narxi 1 million 780 ming so'm bo'ladi. Huawei ga o'xshab ketar ekan. Huawei ga.
tushunarli. Buni sizchi yana bir xil model videoda. Bu V17 degani, bu buni masalan modelga boshqa modellarga ko'raman deb nisbatan qilsangiz, ularda RAM degan operativniy pamyatchi 8 ga 128 ketyapti. Buni operativniy pamyatchi 8 uzun. Tezkor xotirasi. Tezkor xotirasi. Masalan, hozirgi paytda bunaqa telefonlar kelmayapti. Eng ko'pi bor 6 bor da, a bularda уже 8 ketyapti. Buni narxi 2 million 500 ming so'm. Har xil programmalarda ishlash qulay bo'ladi-da buni. Xo'p, tushunarli. Yana qanday modellar bor? Yana qanaqa telefonlar? Mana yana kelyapti bizaga, mana bunaqa Huawei'lar kelyapti, Huawei E6S. Mana yangi modellar kelyapti. E6S bular ko'rsatasizlarmi? Уже ekrani ham AMOLED ekran ketyapti, bo'li yaxshiroq, tiniqroq. U 64 xotirasi, datchik pechatka bor, kamerachasi ham bor. Xo'p, buni narxlari qanday? Bu 1.5 million bo'lsa. 1.5 million. Budjetni beraman. Budjetni beraman. Buni yana prochni variantlari ham bor. Prochni variantlari bor, mana bu kameralik. Meni E seriyalar, Huawei seriyalar vaqtida yaxshilari chiqqanmi bu kamerasi? E9S degani bor. Mana ko'rsatib bilan. Bulardan masalan bunga qaraganda mana 3 kamera, 128 xotirasi. Keyin bularda masalan yangi funksiya chiqqan, hammada datchik pechatka masalan orqada bo'ladi, to'g'rimi? Orqada yo ekranda, to'g'rimi? Bularda masalan orqada emas, oldinda emas, bularda mobilda. Kopka blokirovka bor-ku, blokirovkasi. Achatka. Bemalol barmog'ingizni qo'yaman. Ochas. Yopas. Bu zanchit Huawei'ni premium versiyasi. Premium versiyasi. Bu eng kattasi. Eng kattasi. Narxi? Narxi bu 2 million 900 ming so'm bo'lyapti. Hozirgi vaqtda. Hozirgi vaqtda 2 million 900 ming so'm. Samsung do'konlarida sotilmoqda. Xo'p, sizning do'koningizga tashrif buyurgan odamga zanchit xafa qildirmaysiz, to'g'rimi? Yo'q. Har xil telefonlardan xohlagan modellardan olsa bo'ladi. Yana aytib bersangiz, bularda hozirgi paytda kamera hammada o'rtada-ku, bularda prednizmasi tepadan chiqadi. Mana shu narsa. Frontalni kamerasi tepadan chiqadi. Hozir bu yerda ko'rsatsak bo'ladi. Kiramiz, frontalni kamera avtomatik ochilyapti. Orqada qilsak avtomatik yopiladi. Yaxshi, bu juda ham qulay bo'lgan. Yana mana bunaqasi bor, endi bu bularning ham garantiyasi bor, ha? Bir garantiya. Xo'p, o'zimiz agar e'tibor bergan bo'lsangiz, avval bu Samsung Center edi. Hozir Huawei Center bo'lgan. Huawei svaz bo'yicha nomer 1 bo'lib chiqqan hozir bizga paytda. Tushunaman. Svaz bo'yicha bulardan chunki Huawei telefon chiqargan bo'lsa 3 yil, 2 yil bo'ldi-da telefon chiqargan. Undan oldin Huawei faqat radioblok chiqargan edi. Huawei firmasi svaz bo'yicha radioblok chiqargan. Endi masalan ular telefon chiqaryapti, radioblokni telefonga qo'yib, svaz bo'yicha ham aloqa bo'yicha diapazoni katta ularda, расширение диапазоны katta. Mana bunaqasi ham bor, P-Smart Z. 64 4 ketyapti. Bu 2 million 300 ming so'm turadi, lekin mana buni ham ko'rsatib bo'ladi, PDF kamerachasi ham chiqadi. Mana shunday kamerachasi bor. Buni ham garantiyalar, Huawei deyarli barchasida garantiya bor. Garantiya bir bo'lmaydi, avtomatik. Buni shunday servislari bor, tushunarli. Bunda orqada ikkita kamera ekan, old frontal kamerasi avtomatik tarzda ochib yopiladigan, mana bunday qilsak, bu ham xo'p, buni pamyatlari qanaqa qiladi? 64. 64 ketadi. Tushunarli. 4 tezkor xotira, 64 GB. RAM 4 tezkor xotira. Tezkor xotira. Xo'p. Sizga rahmat aka ma'lumotlar uchun. Bizani obunachilarimizga albatta manzillaringizni yozib qoldiramiz telefon raqamlari bilan birgalikda. Sizlarga yoqdi degan umiddamiz. Bugungi intervyuimizdan ozgina bo'lsa ham foydali bo'lgan ma'lumotni oldinglar degan umiddamiz. Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar, muxlislar, aziz klientlar, xaridorlar. Mana shu iPhone 10, ya'ni mana shu telefonni yangiligida shu yerdan olib ketgandim. Mana Sulton akam Samsung Center Pavarotdagi 2-chi etaj chap qildi. O'sha chap qilga qarasangiz, o'zi yo'lda o'zi olib keladi. Qizil daroshkalar, Xvinski gilamlar to'shalgan. Endi bu telefon bunisiga alishtiryapman. Bu telefonga alishtiryapman. $1,250. AQSh. $1,250 AQSh. Dollar berdi, valyutasimi nima deydi? So'mda hisoblaveradi. So'mda. Endi so'mda da, endi biznesimiz dollar sababli endi sal adashib qolyapmiz. Mana shu narsani ham hozir mana sotib oldim. 1250 so'mga hisoblasak shu qanchadir bo'lyapti? 13 million. 13 million bo'lyapti. Mana bu telefonni yana o'zlari hisoblab olyaptilar.
hozirgi narxlarda mana iPhone 10 ni hisoblab bo'lyapti. Ham 500 ni yo'q. Shu kenglar mana narxlarimiz zo'r. Abmen, prodaja, Viku, hamma narsasi zo'r. Kenglar mana Sultonbek nomer 1. Hammasi arzon narxlarda, hamma modellardan bor, faqat iPhone. Hamma model iPhone faqat, boshqa telefonlar bezovta qilmanglar. Bitta klass bosdik shu joyga. Sog' bo'linglar. Ko'rishamiz. Xo'p, aka bizani obnashlarimizga anchadan beri va'da bergandi. Mana 2020 yilam yetib keldi. Bizada hozir Samsung Center'ning ichida telefonlarning narxlari bilan tanishtirishga. Sizlarda qanday faqat iPhone'lar bormi? Hammaga assalomu alaykum. Bizda asosiy telefonlar iPhone telefonlari. Men shu iPhone telefonlarni sizga aytib o'taman. Narxlari, ma'lumotlari. Xo'p, avvalambor birinchidan bizani obnashlarimiz arzonroq telefonlarga qiziqadi-da. Endi bu bo'lsa ham, masalan, arzon telefonlar bormi sizlarda? iPhone'larning qanaqa arzonlari bor deb so'rashadi. Shular haqida ma'lumot berib o'tsangiz, avvalam arzonlardan boshlasak yaxshiroq bo'lardi. Endi ko'pchilik biladi, chunki iPhone telefonlari qimmat telefonlar sarasiga kiradi. iPhone telefonlarini hammasidan bizda bor. Bir boshidan boshlayman, arzonidan qimmatidan hammasini tushuntirib o'taman. Xo'p. Tak, iPhone 11 Pro. Buni hamma rangidan bor bizda. Mana bu oq rangi, bu yashil rangi 11 Pro ni. Bu 11 iPhone 11 ni o'zi. 11 ni o'zi. Da. iPhone 11 Pro ni ochilganda men sizga ochib ko'rsataman. 64 GB. Tak, bu amma 19-yilda prezentatsiya qilingan telefon turi. 19-yilda prezentatsiya qilingan. Bu telefonning narxi registratsiyadan o'tgan va bu telefon $900. $900 turadi. Hamma upakovkasi, hammasi ichida, ochilmagan. Komplektatsiyasi bor, hamma narsasi bor. $900 qilib beramiz. Значит, bu telefonni garantiyasiga keladigan bo'lsa, qanday bo'ladi? Garantiyasi, buni telefon garantiyasi za garantiyada hammasiniki bor. Bizda Apple Center servisi bo'lmaganligi uchun bizda o'zimiz garantiya beramiz. Hammasini bitta-bitta tekshirib olamiz u. Har birta mahsulotga 3 oydan 6 oygacha garantiya beramiz. Mana bu telefon, masalan, bu ochilmagani 256 GB. 11 Pro ni o'zi. 11 Pro ni ochilmagani 256 GB'ligi $1200. $1200. Bunisi $900. Bu batareykasi 100, bu ham yangi, lekin bir oy ishlatilgan bu. Bir oy ishlatilgan. 11 ni o'zi 128 GB, $870. iPhone 11 128 GB. Shunday. Ranglari qanday hozir? Ranglari hamma rangi bor. Hamma rangi bor. Bu yashil, bu oq. Xohlagan rangingiz agar kelganingizda bo'lmagan taqdirda, bizlar 3 soat ichida qo'lingizda o'sha rangga xohlagan rangingizdan olib kelib beramiz. 3 soat ichida, ya'ni butun qisqaga dastlabki qilib berasizlar. Shunday. Xo'p. Tak, iPhone X Max. iPhone X Max. Bundan oldingi model ha? Bundan oldingi model 2018 prezentatsiyasi bo'lgan model. iPhone X Max hamma modellaridan bor, xotirasidan 512, 256, 64 GB'liklari bor. Gold, oq, qora ranglardan bor. Buni narxi $750, 512 GB. Bu Max'i iPhone X'dan o'zidan düğümü kattaroq ha, menimcha adashmasam. Düğümü kattaroq ha. Chunki mana bu XS Max bu. XS Max bu maydasi XS. Farqida o'sha batareykasida va razmeri kattaroq bu telefon. Narxlari qanday bo'lyapti o'zingiz dedingiz? Narxi bunisi 512 GB'lik $750. XS ni 64 GB'lik $550. $550. Buni hammasini so'mda urib, o'sha hisoblab berasiz. O'zbek valyutasida hisoblanib beriladi. Endi bu bular ham yangimi? Yo'q, bular ishlatilgan, lekin ko'p ishlatilmagan. 3 oy, 4 oy, 1 yilgacha ishlatilgan. Lekin hammasini ochilmagan, remont bo'lmagan garantiyasi bilan beriladi. Tushunarli. Yangi telefonlardan siz aytganingizda bu 11 Pro hamda 11 ni o'zi bor, ha? 11 ni o'zi hamma modeldan bor. Yangi model iPhone'da masalan 11 Pro 2019 prezentatsiyasi chiqqandan keyin yangi mahsulot chiqilgandan keyin eski modelni chiqarmaydi. Ha, tushunarli. X'lar o'zi chiqarilmayapti. Hozirgi vaqtda bular chiqarilmayapti. Tushunarli. iPhone'ga aksessuarlardan boshqa qanday aksessuarlar bu iPhone'larda hozircha? iPhone aksessuari bizda asosan naushniklari bor. AirPods. Ishlatilgani yangisi ham bor. AirPodsni yangisi bizda ikkinchi seriyasi bor. Ikkinchi seriyasini yangisini $170 qilib beramiz.
birinchi seriyasini $145. Xuddi shunda bu narsalarda mahsulotni ishlatilganlari bor, ishlatilgan kamroq ishlatilganlari bor, sostanalari zo'r. $50 dan $70 gacha. $50 dan $70 gacha ishlatilgan sostanalariga qarab. Sostanasi yaxshi garantiya beriladi. Ha, bularning hammasida deyarli garantiyalari bor, ha? Shunday. To'g'rimi? Xo'p, значит, iPhone telefonlar kerak bo'lsa, agar har xil modellardan hammasidan to'p bera olasizlar. Sizlar do'konlarda ko'ryapsiz, assortiment katta ekan. Sizga rahmat. Obunachilarimizga albatta adreslari hamda telefon raqamlari yozib qoldiramiz. Rahmat akajon, salomat bo'lasizlar.